Voy. Tumsog'im qotdi. Odamlarning sog'lig'iga yoki yuridik bu narsani saqlanishi bevosita javobgarligi sabab bo'ladi. Bir safar kechirsanglar bo'lsa kerak. Chunki menga buni sovg'a qilishganda, katta kelsam ekan deb o'yladim-da. Keyin bildimki, keyin sal o'sgandan keyin harakatliligini bilib qoldim. Bir safar nima qildim? Eshitdim, mumkin emas ekan bunaqa yovvoyi hayvonlarni saqlash, boqish, olib kirish, ular hamma narsasi, to'g'rimi? Bu qonunchilikda belgilab qo'yilgan timsoh oilasiga kirganligi sababli yirtiq hayvonlarni uyda saqlash umuman mumkin emas. Bu tegishli qarorlar asosida tasdiqlab qo'yilganda shu sababli Zooparkka olib ketisharga, bunga yangi tug'ilgan sichqonni bolasini beriladi-da. Yaxshi hazm qilib, yaxshi katta bo'ladi. Yaxshi xabarsiz, aka. Murtalik hayvonlar bo'yicha buni mutaxassislar parvarish bo'yicha o'zini ishlarini boshladi. Shunaqa yovvoyi hayvonlarni boqmanglar. Bu aytganlarida katta bo'lib ketib qolib, kimgadir tajovuz qilib, uni tishlab bir narsalar qilishi mumkin-da.